Hurmatli fuqarolar, yana bu haftadan 6 kelinglar bozorga. Mana o'zlaringizga yaxshi salqinga kelyapsizlar. Bu haftadan yana kechroq 6 kelinglar. Vaqtli kelmanglar. Mana mollar ham chiqib ketyapti namozga. Soat 6ga. 6:00 dan oldin kelmanglar. 18:00 ga kelinglar bozorga. Mana endi bozorni ichini обзор ni qilib beraman sizlarga, to'liq обзор ni. Mana aziz kuzatuvchilar, biz G'ishti bozorda обзор qilamiz, to'liq egalari 2,5 million so'm debdilar barachani. Ahamiyat beringlar. 2,5 million so'm debdilar barra. Mana baraka berib to'naqa 2,5 million. Hozir faqat bozorda обзор qilib beramiz sizlarga. Mana aziz kuzatuvchilar, mana ana bu 3,5 million so'm debdilar. Mana barraga ahamiyat beringlar. Qoling bu yoqqa. Mana barra. 3,5 million so'm debdilar. Mana egalari. Belli, belli. Tamam. 3 milyon mana bunisi, ha? Mana 3 million so'm. Bitta nomer ayting, hay. 93'lük, 93lik 451, 451 86, 86 77. 77, ha? Mana assalomu alaykum. Mana so'rash o'zlari. Azam aka, nech deyapsiz bular? 10 million so'm deyapti, ana buni o'zinchaga ahamiyat beringlar. 10 million so'm. Buni bo'yini o'lchadingizmi? Bo'yini o'lchadingizmi? Yo'q, yo'q. 1 metr chiqadimi bo'yi? Yo'q, oshir. Buni o'zincha. Bozor necha pul so'radi? 9 milyon söylüyor. Bozor 9. Siz yo'q deyapsiz. Peşinle diyorum ben. Mana Abbos akamiz olib chiqqanlar. Narxi necha pul buni? Narxi 8 million so'm deyaptilar. Mana narxlarni o'zi aytamiz, keyin bu dafa nomerlari bilan qo'yib beramiz. Mana. Hozir bir narxlarni o'rganinglar. Mana aziz kuzatuvchilar, buni o'zinchaga ahamiyat beringlar. Egalari 9 million so'm bo'lsa beramiz deyaptilar. Narxlarni faqat narxlarni aytamiz sizlarga faqat narxlarni. Faqat narxni bilsangizlar belli. Ana bitta aka ana. Bitta aka ton. Mana. Sizlarga narx qiziq bo'lsin. Mana biza G'ishti bozoriga ahamiyat beringlar. Bu videoni minut katta bo'ladi. Uni necha pul deyapsan buni? Yaxshimisan? 14 million so'm mana kelishtiramiz deyaptilar jiyan. O'kizchan bu. Mana o'kizcha ekan. Ana Etlarga ahamiyat beringlar. Narxlari bilan sizlarni faqat tanishtirib chiqaman G'ishti bozoriga. Bu dafa nomerlari bilan qo'yib beraman, egalari nomerlari bilan. Ha, aziz kuzatuvchilar. 15 million aytayotgan ekanlar, egalari savdo 12 million bo'libdi, ha? Mana ahamiyat bering. 12 savdo bo'layotgan ekan. G'ishti bozoriga oxirigacha ko'ringlar, video zakoni bo'ladi bugun.